Birovni shantaj qilish, qo'rqitish yoki obro'sizlantirish jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Afsuski, bunday yo'li bilan ta'magirlik qilib pul topishni o'ziga ep ko'rgan shaxslar ham yo'q emas. Jizzaxda bir ayol telefonidagi Photoshop suratlarini tarqatib yuboraman deya popsa qilib, shu orqali erkak kishidan 7,5 million so'm undirmoqchi bo'ldi. Jizzax viloyatida yashovchi fuqaroni Mirzacho'l tumani Gagarin shaharchasida istiqomat qilayotgan ayol tanishi ijtimoiy tarmoq orqali Photoshop qilingan suratlarni oila a'zolari va hamkasblariga yuborish bilan qo'rqitgan. Ushbu suratlarni tarqatmaslik uchun esa 7,5 million so'm pul talab qilgan. Agar ushbu pullarni olib kelsa, telefonidagi rasmlarni o'chirib tashlashi mumkinligini aytgan. Uyushgan jinoyatchilikka va qurol bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurash bo'limi tomonidan gumonlanuvchi ayol 1985 yilda tug'ilgan Jizzax shahar İttifoq mahallasida yashovchi fuqaro ekanligi aniqlangan. O'tkazilgan tezkor tadbirda Mirzacho'l tumani Gagarin shaharchasi hududida ayol maxsus ishlov berilgan jami 7,5 million so'm pullarni ariza egasidan olayotgan vaqtida xolislar ishtirokida qo'lga olindi. Hozirda to'plangan hujjatlar yuzasidan Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.